Haqiqiy ayollik baxtini his qilishni istaysizmi? Unda bu murojaat siz uchun. Men Taliya Xalaba. Ong osti dasturlari bo'yicha 12 yillik tajribaga ega mutaxassis bo'laman. Aziz va latofatli ayollar, sizlarni barchangizni 17 noyabr kuni soat 19:00 da bo'ladigan ayolning oiladagi o'rni bepul webinarimga taklif etaman. Webinar 2 soat davom etadi. Shu qisqa vaqt ichida siz oilada o'rningiz qay darajada ekanligini, turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz ko'zida kim ekanligingizni, oiladagi o'rningizni mustahkamlash uchun nima qilishingiz kerakligini bilib olasiz. Bu webinar faqat yosh katta ayollar uchun emas. 18 yoshdan boshlab barcha yoshdagi ayollar ishtirok etishi mumkin. Aziz va latofatli ayollar, barchangizni 17 noyabr kuni 19:00 da bo'lib o'tadigan ayolning oiladagi o'rni deb nomlangan webinarimda kutib qolaman.